Assalomu alaykum. Bugun Buxoro mashina bozorini onlayn narxlarini ko'rib boramiz. Qani boshladik. Nexia 1 sotilar ekan, rangi oq, Sonus motor. Hop, yili 99-yil. 145 000 km yurgan. 3600 dollar deyilyapti. Mashin tayoq yemagan, udari yo'q. Radnoy ekan. Hop. 100 talik metani bor. Buxoro viloyatining Shofirkon tumanida. Telefon raqami 93lik kod bilan 470 55 50. Nexia 2 sotiladi, Buxoro shahrida ekan. Rangi qora. Yili 2009-yil, 115 000 km yurgan probegi, 4700 dollar deyilyapti, yana savdolashchilar kelishtirib beradi. Mashinada holati ideal. Qolgan ma'lumotlar kerak bo'lsa, telefon qilib, egasi bilan gaplashib so'ray olasizlar. Telefon raqami 93lik kod bilan 968-00-94. Siz Nexia 1'de radnoyni qidirib yuribsizmi? Mana shu mashina sizga to'g'ri keladi. Yili 2008-yil ekan, 93500 km yurgan, 5800 dollar aytilyapti. Mashin polni radnoy, kraska yo'q, 4 ta mexki balon qo'yilgan. Donus motor, lyuks konditsioner, metan o'rnatilgan koreyskisidan, polni beton shunka qilingan. Da qisqa qilib aytganda ideal mashin Nexia 1. Bemalol telefon qilib egasi bilan gaplashasizlar, faqat naqd sotilar ekan, naqdga kelishtirib beradi. Telefon raqami 97lik kod bilan 718-78-87. Nexia 2 sotilar ekan, 1.6 motor, yili 2011-yil, narxi 4100 dollar deyilyapti. Qolgan ma'lumotlarni egasiga telefon qilib bila olasizlar. Naqd oladiganlarga sotilar ekan, savdolashchilar yana ham kelishtirib beradi. Hop, Buxoro shahrida turibdi mashina. Telefon raqami 91lik kod bilan 443-92-21. Nexia 1 sotiladi. Bir qo'l idealni turibdi bu ham. Rangi oq ekan, Buxoro shahrida. Hop, yili 2008-yil. Atiga 123 000 km yurgan. 5200 dollar aytilyapti. Yana savdolashchilar kelishtirib beradi. 4 ta mexki balon qo'yilgan. Ideal mashin qarachi. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib egasidan so'ray olasizlar. Telefon raqami 91lik kod bilan 403-04-08. Nexia 2 sotiladi, Buxoro shahrida turibdi hozir. Xo'p, yili 2015-yil, 180 000 km yurgan probegi, 5200 dollar deyilyapti. Mashin akkuratni minilgan. Holati atlet ideal holatda turibdi. Mashin ikkinchi qo'l ekan. Xo'p, hadavoy yangi qilingan, motor ochilmagan, balonlar yangi, metan qo'yilgan, yangi akkumulyator qo'yilgan. Probegi o'ziniki, halol yurgan ekan. Xo'p, mashin lyuks konditsioner, 1.6 motor Donus. Mashinga faqat naqd sotilar ekan, unday variantlar yo'q. O'tib beradi, savdolashchilarni kelishtirib beradi lekin.
qolgansini, qolgan narsalarni telefonda gaplashasiz. Sizlar egasi bilan telefon 91 lik kod bilan 975 78 75. Nexia 1 sotiladi, sariq, litsenziya qilingan taksiga tayyor ekan. Xo'p, Buxoro viloyati Kogon tumanida turibdi hozir bu mashina. Gaplashaverasizlar, sakadiska qo'yilgan. Yili 2004-yil. Ko'p pala probeg yurgan. 4200 dollar deyilyapti. Vikupkaga ham iloji bor ekan. Boshidan 2,5 ming dollar berilsa, buyog'iga gaplashsa bo'lar ekan. Xo'p, telefon raqami 93 lik kod bilan 086 60 80. Nexia 2 sotiladi. Rangi oq, Buxoroda shahrida turibdi, sakka diskalar qo'yilgan. Mashina yili 2013-yil, 169 000 km yurgan, 5850 dollar deyilyapti. Mashina holati ideal. Ikkinchi qo'l ekan. Shunga qarab gaplashaverasizlar, qolgan ma'lumotlarni egasini so'rasizlar. Telefon raqami 90 lik kod bilan 044 07 11. Nexia 1 sotiladi, Donus. Yili 2005-yil, 150 000 km yurgan, halol probegi. 4800 dollar aytilyapti. Oxirgi narxi shu ekan, taqilgani 4800. Undan tushmas ekan, naqd pulga sotar ekan. Mashin bir qo'l ideal mashina. Mana bir ikkita naqa joylari bor, rasmda ko'rsatilgan. Ko'rib olasizlar. Buxoro shahrida mashin. Xo'p, telefon raqami 91 lik kod bilan 401 61 11. Nexia 2 sotiladi, rangi oq, Buxoro shahrida. Yili 2010-yil. 83 000 km yurgan probegi. Narxi 5500 dollar deyilyapti. Sakka diskalar qo'yilgan, mashin idealni turibdi. Bir qo'l haydalgan mashina. Xo'p. Motori gibrid motor. Telefon raqami 99 lik kod bilan 663 87 69. Orqa krilosida petnosi bor, faqat naqdga sotilar ekan. $3000ga Nexia 1 sotiladi, rangi oq, sonus ekan. Xo'p, yili 97-yil. $3000 aytilyapti, probeg yozilmagan. Mashina polni kraska bo'lgan ekan. Bular narxi shunaqa deyilyapti. Agar Matiz bo'lsa, Matizga abonement bor. Qolgan ma'lumotlarni egasidan telefon orqali so'rab bilib olasiz. Telefon raqami 93 lik kod bilan 470 30 35. 100 talik metalni o'rnatilgan temir balon. Xo'p, kansaner gidravlikasi yo'q, prostoy. Sounds.